21-asrda kuch-qudrat qutilarda keladi. Juda ham ko'p qutilarda. Urush boshlangandan beri ilk marotaba jurnalistlar ushbu yirik va muhim ta'minot amaliyotiga qo'yildi. Mas'ul zobitning aytishicha, bu Britaniyaning Ukrainaga yordami miqyosini ko'rsatadi. Biz Ukrainaning ozodlik va demokratiyani himoya qilishi hamda xalqning suveren bo'lish huquqi bilan birgamiz. Biz Bryce Nortondan chiqqanimizda kech bo'lib qolgandi. Ekipaj a'zolarining xavfsizligi uchun qayerga uchayotganimizni aytishmadi. Ko'plab qutilarning ichida nima borligi sir, ammo bizga ularning ayrimlarida tanklarga qarshi raketalar ekanligini aytishdi. Mudofaa vazirligi e'lon qilgan raqamlarga ko'ra, Britaniya Ukrainaga tankka qarshi 10 ming raketa, 100 ming artilleriya snaryadlari va 3 millionga yaqin o'q-dori yuborgan. Xavfsizlik sabab ismi aytilmaydigan ekipaj a'zolariga ko'ra, bu safarlar odamni charchatadi. Siz qurollarni tashiyapsiz. Buning biror tugash muddati yo'qmi? Biz ayni damda buni amalga oshiryapmiz. Bunga davomli vazifa sifatida qaraymiz. Qo'nganimizda qorong'u tushgandi. Yuklarni tushirish vazifasi tez va samarali amalga oshiriladi. Bu uchoq 12 tonna qurol olib keldi. Ushbu manzara shunchalik nozikki, qayerga qo'nganimizni yoki qaysi davlatda ekanligimizni ham ayta olmaymiz. Faqat biz Sharqiy Yevropada ekanligimizni ayta olamiz. Qurollar qisqa vaqtning ichida old frontda jang qilayotgan ukrainlarning qo'liga borib tushadi. Ekipaj a'zolari bu urush muhimligiga ishonadi. Ular o'z davlatini o'zi boshqarishi kerak. Agar bunga to'sqinlik bo'lsa, menimcha, dunyoda bunga qarshi turishimiz muhim va shu nuqtai nazardan Britaniya mudofaasi ham o'z vazifasini bajarmoqda. Yuk tushirildi, eshiklar yopildi. Yarim tunda biz Britaniyaga qaytdik. Britaniya bu kabi 100 dan ortiq parvozlarni amalga oshirdi va davomida hali yana ko'p bo'ladi.